Assalomu alaykum, hurmatli Bozorbop obunachilar, YouTube kuzatuvchi aka, uka, opa, singil, qadrdonlar. Hurmatli obunachilar, hafta kungi, Xudo xohlasa, seshanba, manzilimiz Farg'ona viloyati, Quvvatani Quvani Kargidon suv omborini oldida. Sizlarga ishonchli va sinoqda sigir yetuk bo'g'ozlarimiz bor, akalar. Mana, ko'rib turishlari mumkin. Boshlari chek, sizlarga sotiladigan sinoqtalarni ko'rsatib beramiz. Ikki bosh ham ichkarida bor, ichkaridagilarni ko'rsatib beramiz. Mana, akalar, yetuk bunisi. Idishlarga yerga tegaman deydi. Mana, akalar, bir donadan layk tugmachasini bosib, kommentariyada yaxshi fikrlarni qoldirib, obuna bo'lishni unutmanglar, akalar. Boshladik. Yetuk bunisi, yetuk, tug'adi, Xudo xohlasa, 10 kun, 15 kunga qolmaydi. Idishlar yerga tegaman deydi. Mana, jichcha qolgan bir qarich yerga. Mana, akalar, dun российский siga navbat. Bo'ylari 1,40, 45 plyuslar bilan, Xudo xohlasa. Mana, ekran ichiga sig'mayapti, akalar, ko'rishlar mumkin. Bolasi novvos. Mana, gibridcha. Sutlarni ko'rishlar mumkin. Biz haligi sutlarni taxmin qilganimiz yo'q, buni keyin qoqlab o'lchaganimiz yo'qda. Shuning uchun biz uni taxminan qilganmiz, o'zlaring ko'rib olishlar mumkin, akalar. Mana, sizlarga sutlarni ag'dan bag'dan. Mana, qirolichalar bunisi ham, bag'dagilar yetuk bo'g'ozlar, hammasi 9 oylikdan o'tgan, sotiladi, akalar. Bunisi ham ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana, oxirigacha ko'rsatib keling. Bunisi ham hammasi sotiladi, bitta sotilmaydigani yo'q. Hozir olti bosh qo'yganmiz syomkaga, qolgani endi sekin sekin tayyorlaymiz tuqqandan keyin. Mana, yetugi, akalar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana, bunisi российский, toza semental, Rossiyadan kelgan bunisi, toza qonli rossiyachalar. Bag'ida ham ko'p hali. Mana bu kechki bo'g'ozlari hammasi 4 oylikdan o'tgan. Mana, akalar, aloqaga chiqaverasizlar ishqibozlari bo'lsa agar. Kechkilarni har bittasini alohida ko'rsatib chiqib ketaylik, akalar. Mana, hammasi bunday atrofida, har bittasi. Mana, sotiladi bular, akalar. Mana, molxonamiz, Xudo xohlasa, to'la, akalar. Ichkaridagilarni ham ko'rsatamiz, Xudo xohlasa. Ishqibozlar bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Kechki bo'g'ozlar, Xudo xohlasa, 4 oy yoki 3 oydan tevasiga, 9 oygacha bor, tuqqani ham bor. Mana, ro'zg'or bobidan bor, ferma bobidan bor, har xilidan bor, akalar. Mana, molxona ichkarida tuqqanlar bor, bu tashqarida. Bu yangi tuqqan, kindigi hali qurib ulgurgan yo'q bunisini. Tagidan suv omborini oldida, akalar. Nomerimizni hozir, aka, aytib ketamiz: 92 327 74 87. Aloqaga chiqaverasizlar ishqibozlari bo'lsa, akalar. Mana, o'zimizni fermamizda qo'ldan kelgancha video qilyapmiz, akalar. Mana. U chiqadimi bir telefonga? Ha, chiqadi, ha, chiqadi. Mana, hammasi alohida ko'rsatib o'tyapmiz, akalar. Ishqibozlar bo'lsa, buni aloqaga chiqishlari mumkin bemalol. Mana, shunday ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana, sigirlar ko'rib turibsizlar, akalar. Bunisiga navbat, bunisini bolasi xunajin Nargis. Mana, go'zal. Bunisini ham sog'ilgan varianti, hammasini hech qaysi birini dimlaganimiz yo'q. Bunisini ham sog'ilgan variantidan ko'rib turibsizlar. Mana, bolachasi xunajin. Mana, akalar, hammasini sog'ilgan variantidan. Sutlarni endi haligini qoqlab o'lchaganmiz, endi telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bunisiga olasiga navbat, jichchagina sog'ib qo'ydik, bolasi xunajincha. Bolasi xunajin mana, akalar. Mana. Sog'lom ko'rsatib beraveramiz kerak bo'lsa. Kelinlar. Bolasini idirsalar ham bemalol sog'ishlari mumkin bunisini. Mana bolasi, akalar. Ishqibozlari bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar, bunisi. Navbat mana. Sizlar ko'rib turibsizlar idishlari ham. Bu sog'ilgan holatiga. Bolasi xunajin ko'paysin, akalar mana. Bulari 1.40 plyuslar bilan xudo xolasa. Ana, akalar, sotiladi. Bunisiga navbat, bolasi xunajin bunisini ham. Buni bolasi naryoqda adashib ketib qoldi. Buni bolasi ona novvos buniki xunajin endi. Mana bolasi xunajin. Akalar. Ko'rib turibsizlar yelinlarini. Hammasini sog'ilgan variantida, hammasini sog'ilgan. Bunisini ham, akalar, mana. Bo'ylari 1.35, 30-35 plyuslar bilan xudo xolasa. Akalar. Bulardan chiqqan sut, akalar. Ishqibozlari bo'lsa sotiladi sigirlar, ro'zg'or bopi har xildan bor, akalar. Sizlar istaganlar narxi kerak bo'lsa, shu aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Nomerga. Endi so'raganga pul yo'q u. Tilal mana. Ola qora, eston, qora jaydarlardan, hamma qop-qoralardan, sementallardan, akalar. Tashqaridagilarni ko'rib turibsizlar. Ko'rib turib, ko'zda qamashtirib yuborilgan yonlarda. Xudo xolasa, akalar. Aloqaga chiqishlari mumkin bemalol.